Gavhar настроения lar xursand bugun. Albatta, juda katta energiya keldi. Qizlarjonlar, man o'sha istoriya qo'ygan vaqtimda 13 million bonusimni tasdiqladim degan vaqtimda ko'pchilik yozishdi, haqiqatdan rostmi deb. Haqiqatdan kompaniyamizda qonuniy, buni misolida o'zimizni mana dokumentlarimiz yuradi, pechatlarimiz bo'ladi, bankdan bemalol yechib ola olamiz. 13 million birinchi bonusimni tasdiqlab oldim. Behisob shukur, Umid opamga rahmat mana. Allohim barakali, xayrli qilib bersin. Va direktorlikni yopmasdan turib, уже hozir серебро ni ochib qo'ydilar. Buni ketidan yana hozir ketma-ket старший ni 6,5 million puli va серебро ni 25 million pulini ketma-ket yana oladilar. Unda вообще Keyin katalogda старший direktorligim bonusi tushadi oyligim bilan birga. Xudo xohlasa, 5 katalogdan keyin серебро ni. Lekin ungacha to'xtash yo'q. Yog'iga, xudo xohlasa, harakatda золотой direktor, рубиновый direktorligiga.